Xavfsiz va sog'lom yurt keng qamrovli tezkor profilaktik tadbirining birinchi bosqichi doirasida Andijon viloyatida navbatdagi tovlamachilik jinoyati fosh etildi. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati hamda Davlat xavfsizlik xizmatining Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 2 nafar ayolning jinoiy harakatlariga chek qo'yildi. Aniqlanishicha, 2001-yilda tug'ilgan ayol o'ziga avvaldan tanish bo'lgan. Toshkent shahrida yashovchi 1989-yilda tug'ilgan ayol bilan oldindan jinoiy til biriktirgan. Ulardan biri TikTok ijtimoiy tarmog'i orqali Andijon tumanida yashovchi 2002-yilda tug'ilgan erkak bilan tanishib, ishqiy munosabat o'rnatgan. Shundan so'ng jabrlanuvchining shaxsiga oid fotosuratlar ustiga turli uyatli va haqoratli so'zlar yozib, ushbu materiallarni o'chirib tashlash evaziga jabrlanuvchidan jami 20 ming AQSh dollari miqdorida pul talab qilishgan. Tezkor tadbir davomida gumonlanuvchilar kelishilgan mablag'ning bir qismi 7 ming AQSh dollarini tovlamachilik yo'li bilan bank plastik kartasiga o'tkazib olayotgan vaqtida tezkor tadbir ishtirokchilari tomonidan ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Shu o'rinda barcha fuqarolarni ijtimoiy tarmoqlar orqali sodir etilayotgan tovlamachilik holatlariga nisbatan ogoh bo'lishga chaqirib, agarda siz ham yuqoridagi kabi holatlarga duch kelsangiz yoki ularning noqonuniy harakatlari haqida ma'lumotga ega bo'lsangiz, ekranda ko'rsatilgan call center ishonch telefon raqamlariga xabar berishingizni so'rab qolamiz.